Miyani qanday qilib kuchaytiramiz? Buni yoshlikdan o'ylashimiz kerak. Katta bo'lganimizdan keyin ham bu kech emas. Chunki miyamiz doimiy ravishda, demak, suyuqlikdan iborat va har xil informatsiyalarni, demak, o'ziga qabul qila boshlaydi. Buning uchun fikr doirangizni birinchi navbatda o'ylaydigan fikr doiralaringizda yomonlardan uzoqlashing. Eng birinchi navbatda organizmda Ibn Sino bobomiz shunaqa zo'r tavsiyalar beradilarki, men bu narsalarni o'zim bemorlarimda qo'llab ko'rganman. Demak, tanasi sog'lom insonda e'tibor qilsangiz, keyin sochlari qalin bo'lgan insonlarimizda, sochlari chiroyli bo'lgan insonlarimizni ko'radigan bo'lsangiz, bilingki, albatta miyasi sog'lom insonlar hisoblanadi, deydilar Ibn Sino bobomiz. Organizmi toza bo'lgan, oshqozon ichaklarini tozalab, har doim o'sha suvlarni iste'mol qilib yurgan insonlarimizda ham miya juda kuchli bo'lar ekan. Bunaqa insonlar, demak, miyasi yaxshi ishlaydi, matematikada, fanlarda ham, maktabda ham, oliy o'quv yurtlarida ham, ish jarayonlarida ham taktikasi, ya'ni planlari juda ham rejali bo'lar ekan. Siz doim ichingizni tozalab turing va chiroyli suhbatlarni eshiting va chiroyli hamsuhbat insonlar bilan, chiroyli chehrali insonlar bilan hamsuhbat bo'ladigan bo'lsangiz va ularga mehr ila tikilib turadigan bo'lsangiz, sizning miyangiz albatta kuchli bo'lar ekan.